hikoya sizdan mulohaza. O'zbegim taronasi radiosida mulohaza uchun hikoyat. Bir kuni bir qiz yo'lidan adashib avtobusidan qolib ketadi. Nima qilarini bilmay, eng yaqin uyga borib eshikni taqillatadi. Eshikni bir yigit ochib, qizni ko'rib hayron qoladi. Qizdan kimsiz deb so'raydi. Qiz o'zini talaba ekanligini, bu yerga maktabi bilan birga avtobusda kelganini, ular bilmasdan qizni qoldirib ketishganligini va ortga qaytish yo'lini bilmasligini birma-bir aytib berdi. Yigit qizga bu yer bir tashlandiq qishloq, siz bora olmayotgan shaharcha janub tarafda, siz esa shimol tarafdasiz. Bu yerda hech kim yashamaydi. Keling, bu kechani shu yerda o'tkazing. Erta tong bilan sizni shaharchangizga eltib qo'yaman, dedi. Qizni uyga kirgazib o'zining yotog'ini qizga bo'shatdi. O'zi esa xonaning bir chekkasida uxlashini aytdi. Xonaning o'rtasidan parda tutdi. Qiz ko'rpasiga o'ranib olib, qo'rquv aralash yigitni kuzatib yotdi. Yigit esa xonaning bir chekkasida kitobini ushlab o'tirar edi. Oradan biroz vaqt o'tgach, yigit to'satdan kitobini yopib, ro'parasida turgan shamga qarab xayol sura boshladi. Oldin bosh barmog'ini shamga to kuyguncha tutib turdi. Keyin qolganlarini ham shu tariqa kuydirishni boshladi. Qiz yigitni kuzatar ekan, uni bir qandaydir diniy marosimlarni o'tkazayotgan jin bo'lsa kerak degan fikrga kelib, ovozini chiqarishdan qo'rqib, ich-ichidan yig'lardi. Ikkisi ham uxla olmasdan shu tariqa tong ottirishdi. Tongda esa yigit qizni shaharchasiga kuzatib qo'ydi. Qiz uyga kelib, bu hikoyani hammasini oqizmay-tomizmay otasiga so'zlab berdi. Lekin ota bu hikoyaga ishonmadi. Aksiga olib, qiz qattiq qo'rqganidan kasal bo'lib yotib qoldi. Ertasi kuni ota yigitni oldiga kelib, xuddi bir yo'lovchiday o'zini ko'rsatib, yo'lni tushuntirib yuborishini so'radi. Yigit bilganicha tushuntirib bo'lgach, ota yigitga tashakkur etdi. So'ng gap orasida bog'langan qo'liga ishora qilib, nima sababdan kuyganini so'radi. Yigit kecha bir go'zal qiz adashib qoldi. Sahifa ijodkorlari Bekzod G'ofurov, Ziyoviddin Hakimov. Hikoyamizni do'stlaringizga ulashishni unutmang. Izohlarda o'z fikr-mulohazalaringizni, tavsiya va maslahatlaringizni qoldiring. Rahmat.